Avvalambor bugungi g'alaba bilan O'zbek jamoasini tabriklaymiz. Nima deysiz? Bugungi o'yinda raqibinglar o'yinga qay darajada tayyorgarlik ko'rgan ekan? Himoyachi sifatida fikringiz qanaqa? Avvalambor assalomu alaykum. O'yin juda qiyin bo'ldi. O'tgan o'yin ham qiyin bo'lgan edi o'zi. Chunki adashimizdan bitgan edik. O'yin ham bizga yaxshi aylanib kelishibdi. Ancha qiynaldi. Alloh bizga nasib qilgan ekan g'alabani uyutdi. Allohga shukr, alhamdulillah. Hozir O'zbek jamoasi ketma-ket g'alabalarni qo'lga kiritdi. Birinchi davra ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. Chempionlar ligasi haqida ham qanaqa fikrlaringiz bo'lsa aytib ketishingiz mumkin. Yangi format zo'r bo'lyapti. O'yinlar yaxshi, Allohga shukr. Kuchli komandalar ancha. Chempionlar ligasiga tayyorlanmoqda. Aslida biz Chempionlar ligasida hozir anaqamiz, fokusi Chempionlar ligasiga qatnashamiz. 80 taga kirish maqsad. Chempionlar ligiga harakat. Chempionlar ligiga harakat xohlasak. Chempionat bahsida ikkinchi turda qanaqa o'zgarishlar bo'ladi? Mana shu sostav qoladi, xudo xolasa, komandamiz ancha o'zi kuchli. Bolalar hammasi kelsa, xudo xolasa. Hali ancha imkoniyatlarimiz bor. Aziya bilan ham o'zaro o'yin bor. Oxunboyev bilan ham o'yin bor. Xudo xolasa yetib olishga harakat qilamiz inshaalloh. Uchtaliga imkoniyat bor. Xudo xolasa chempionlik. Bugungi uchrashuvning eng yaxshi o'yinchisi deb sizni Havas futbol ligasi organizatorlari baholashdi. Shuning uchun arzimagan sovg'amiz bor. Futbol to'pi tabriklaymiz. Jamoaga, O'zbek jamoasiga sizga kelajakda o'yinlarda omad tilab qolamiz. Hammalarga rahmat. Havas ligaga rahmat aytishik.